Assalomu alaykum. Kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Tanishing bugun yangi davrda. Taraqqiyot strategiyasi markazida davlat dasturi loyihasi muhokama qilindi. Alisher Navoiy tavalludining 583 yilligi munosabati bilan joylarda o'tkazilgan tadbirlar. Qoraqalpog'iston radiosi 24 soat efirga chiqishni boshladi. Kitobning hayotimizdagi ahamiyati xususida yangi tendensiyalardan xabardormisiz? Yoshlar media markazidagi ish jarayonlari qanday kechmoqda? Buxorodagi press tur tafsilotlari. 2023 yil media kuzatuvlar tarixidagi eng issiq yil bo'ldi. Og'ir atletika bo'yicha Osiyo chempionati sportchilarimiz uchun muvaffaqiyatli yakunlandi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi farmoni loyihasi e'lon qilinib, keng jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan edi. Taraqqiyot strategiyasi markazida O'zbekiston 2030 strategiyasining yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirilishi zarur bo'lgan davlat dasturi muhokamasiga bag'ishlangan talaba yoshlar ishtirokida davra suhbati tashkil etildi. Taraqqiyot strategiyasi markazida tashkil etilgan davra suhbatida Oliy Majlis Qonunchilik palatasining yoshlar parlamenti huzuridagi yoshlar komissiyasi, yoshlar ishlari agentligi va qator mas'ul idoralar vakillari tomonidan yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash, davlat boshqaruvi, sud huquq, xavfsizlik va tashqi siyosat yo'nalishlarida joriy yilga mo'ljallangan islohotlar to'g'risida ma'lumot berildi. Yoshlarimiz xalqimiz befarq bo'lmayaptilar. Yoshlarimiz ayni mas'ullarga, mutasaddi tashkilot xodimlari, vakillarga o'zlarining takliflarini joylarda berish imkoniyati va shu o'rinda mana shu dasturda ko'rsatilgan umumiy e'tirof etilgan adekvat loyihalar bilan ham qaysir ma'noda o'zlarining muhim siyosiy jarayonlarga befarq emas ekanliklarini isbotlashmoqda. Shuningdek, 2024 yil 1 martdan boshlab yoshlar balansi shakllanishi, oilaviy tadbirkorlik uchun kreditlarning 40% yoshlarga ajratilishi, qolaversa davlat ishtirokidagi korxona va tashkilotlar rahbarlariga yoshlarni biriktirish hamda kasb-hunarga o'qitish orqali bandligini ta'minlash nazarda tutilishi aytildi. Vosita bu jarayonlarda takliflar, munosabatlar bildirish imkoniyati haqida taqdimot namoyish etildi. Takliflarning ham ko'p soni aynan bilimlarni oshirish, aynan qanday bilim deganda, moliyaviy savodxonlik, ya'ni huquqiy targ'ibot va tashviqotlar va eng asosiysi yoshlarning o'zlarini bilim va platformada taklif va tashabbuslarni ilgari suroladigan yagona platforma tashkil etish masalasi. Xorijiy tillarni mukammal o'rgangan yoshlarni test yoki turli xil tanlovlar natijasida aniqlab, ularni prezident mukofotlari berilishi yoki bo'lmasa ushbu mukofotlar asosida ularni jamiyatimizda ko'p xorijiy tilni o'rganishga targ'ibotni, tashviqotni rivojlantirish masalasi ilgari surildi. Uchrashuvda davlat dasturi muhokamasida faollik ko'rsatayotgan bir qator mutasaddilar faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi. Diyorbek Abdurahmonov, Shohrux Toshnazarov, Yoshlar. Buyuk shoir va mutafakkir Alisher Navoiyning bebaho ijodiy ilmiy merosi milliy madaniyatimiz va adabiy tafakkurimiz rivojida alohida o'rin tutadi. Shu bois Navoiy asarlari barcha zamonlarda qadrlanib kelingan. An'anaviy ravishda har yili yurtimizning barcha hududlarida ulug' simo tug'ilgan kuniga bag'ishlab qator ma'naviy ma'rifiy tadbirlar tashkil etilmoqda. Navoiy tavalludining 583 yilligi munosabati bilan o'tkazilgan uchrashuvlardan muxbirlarimiz reportaji. Kecha kelgum durdebon, ul sarvi gulru kelmadi. Necha asrdirki ushbu satrlar o'zining jozibasi bilan she'riyat ixlosmandlari qalbida o'chmas iz qoldirib kelmoqda. Bojxona qo'mitasida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbirda ayni jihatlar tilga olindi. Xalqimiz ma'naviy dunyosining shakllanishida muhim o'rin tutgan betakror asarlari orqali turkiy til navosatini to'liq namoyon etgan so'z mulkining sultoni Mir Alisher Navoiyning shoir, mutafakkir olim, davlat arbobi, ma'naviyat va ma'rifat targ'ibotchisi sifatidagi faoliyati e'tirof etildi. Navoiy bobomizning Mahbubul Qulub asarida ham boj masalalariga alohida to'xtalib o'tilgan, o'sha o'z vaqtida to'lagan bojlarni, soliqlarni, xirojlarni to'lagan tadbirkorlar o'sha paytda ham o'zini o'rniga, ahamiyatiga ega bo'lgan. Bugungi kunda ham tadbirkorlar reytingi joriy qilingan, tadbirkorlarning har tomonlama harakatlari davlat nazoratida, tadbirkorlarga vakolat doirasida qonuniy yordam berish choralarini ko'rib kelmoqdamiz. Tadbirda buyuk mutafakkir hayoti, faoliyati, she'riyati, ilmiy va tarixiy asarlarning ahamiyati xususida ma'lumotlar berildi. Adil birla olam yuzun obod qil, haq ila olam elini shod qil. Mana qarang, adil, haq, haqiqat Navoiy uchun birinchi masallar bo'lgan.
Tadbir davomida bojxona qo'mitasi xodimlari tomonidan ushbu sanaga bag'ishlab tayyorlangan videorolik namoyish etildi. Navoiy g'azallaridan parchalar o'qildi. Bojxona instituti qoshidagi ansambl xonandalari tomonidan esa Navoiy g'azallariga bastalangan qo'shiqlar ijro etildi. Alisher Navoiy shoh asarlari, nodir devonlari hamda betakror g'azallari bilan bashariyat tamadduni va adabiyotiga beqiyos hissa qo'shgan bo'lsa, Zahiriddin Muhammad Bobur jahon tarixida o'chmas iz qoldirib, Boburiylar sulolasiga asos solgan. Ikki buyuk shaxs tavalludiga bag'ishlab poytaxtimizning Shayxontohur tumanidagi 20-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida ham badiiy kecha tashkil etildi. Bu ikki simo bizga bitmas tugalmas boylik qoldirib ketishgan. Bularni qanchalik g'azallarni o'qigan sarimiz ichidan mag'zi deydi, shirin mag'zi chiqib kelaveradi. Fevral oyida sinflarda bayram shukuhi bor. Sinflarga kirsangiz har bir o'quvchi she'r, g'azal, hattoki Alisher Navoiyni, Bobur Mirzoni bosib o'tgan yo'llarini sahna ko'rinishlari orqali ifoda qilib bermoqda. Tadbirda bolajonlar ikki allomaning bolalik davri hamda ma'naviy merosi aks etgan sahna ko'rinishlarini maromiga yetkazib namoyish etishdi. O'g'il-qizlar tomonidan ijro etilgan milliy raqslar esa badiiy kecha ishtirokchilariga bir olam zavq ulashdi. Shuningdek, o'qituvchilar tomonidan Alisher Navoiy hamda Zahiriddin Muhammad Boburning ilmiy va badiiy asarlari haqida ma'lumotlar berildi. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanidagi 210-chi maktabda 2000 dan ortiq o'g'il-qizlar ta'lim oladi. Alisher Navoiyning hayoti, ijodi, faoliyatiga bag'ishlangan sahnalashtirilgan ko'rinishlar boshlang'ich sinf o'quvchilari tomonidan ijodiy yondashuvda namoyish etildi. Issiqnon rivoyati, qolaversa g'azallari ikki tilda ijro etildi. Alisher Navoiydek shoirimiz borligi bilan cheksiz faxrlanamiz. U o'zbek adabiyotiga ilmiy va tarixiy yuksak hissa qo'shgan. Adabiyotimizning buyuk shoiri, o'lmas asarlari, xalqi uchun qilgan yaxshiliklari hozirgi kungacha yashab kelmoqda. So'z mulkining sultoni, nafaqat turkiy tilda, balki forsiy, arabiy, urdu, xitoy, mo'g'ul hamda boshqa tillarda mahorat bilan ijod qilgan. Ajdodlarimizning asarlarini, jumladan inglizlar Mahbub ul Qulub, ya'ni ko'ngillarning sevgani asarini 57 marotaba tarjima qilib, hali hamon asl ma'nosiga yeta olmagan. Turkiy til nafis bir bog', biz hali bu bog'ning ichiga kirganimiz yo'q, deya bitgan edi Hazrati Navoiy. Diyorbek Abdurahmonov, Shohruh Toshnazarov, Yoshlar. Xayratul Abror, yaxshi kishilarning hayratlanishi. So'z mulkining sultoni Alisher Navoiy bobomizning shoh asari, Xamsaning birinchi dostoni sanaladi. Mazkur dostonni sahnalashtirishga bir necha bor urinishlardan so'ng va nihoyat Hazrati Navoiyning 583 yillik tavalludida teatrda namoyish etilishiga muvaffaq bo'lindi. Sahnalashtiruvchi rejissyor O'zbekiston san'at arbobi Baxtiyor To'rayev ushbu mas'uliyatli ishga qo'l urdi. Sahna variantini yaratdik, badiiylashtirdik. 20 ta hikoyatdan bir 10 tasini tanlab oldik. Bu asar hamma zamonaga hamohang. İnsanlarını faqatgina tarbiyaga chaqiradi, ilmga chaqiradi. Majoziy obrazlar ham bor. Bu yerda ilm haqida, dunyo haqida, shu insoniyatni kitobxonlikka ham chorlovlar bor. Hikoyatlarda yuksak tarbiyaviy ahamiyatga ega ibratli voqealar aks etadi. Ko'z oldimizda goh Jahongir Iskandar Zulqarnayn, goh Mayparast shoh Bahrom, goh pushaymon chekkan Husayn Boyqaro, goh boshini qilichga tutib bergan oshiqlar gavdalandi. Sahnada ulug'vor Hazrat Navoiy ijodxonasida namoyon bo'lib, yuksak maqomlarda turib o'z masnaviylari bilan mehru oqibat, muhabbat va sadoqat, rahmu shafqat, sabru toqat, rostgo'ylik va juvonmardlik kabi yuksak insoniy xislatlarni tarannum etadi. Shuning bilan bir qatorda zulmu jaholat, kibru havo, o'g'rilik va ochko'zlik, maqtanchoqlik va manmanlik, yengiltaklik va yolg'onchilik hamda kayfu safo kabi chirkin illatlarni tanqid ostiga oladi. Hayratlar bir dostonni bu sahnada ko'rish orqali odam madaniy xordiq emas, balki o'sha asardagi bosh mavzularni ham hayotimizga, hozirgi ijtimoiy hayotda katta rol o'ynaganligini ham inobatga olishimiz mumkin. Bu orqali inson vijdonlik, insoflilik, har doim har qanday vaziyatda adolat bilan ish ko'rishi
kerak ekanligini ko'rib o'tdik. Ruhimiz ma'rifat suvlaridan oziqlandi. Mamlakatimizda buyuk asarlarimizga ishlangan spektakllar ko'payishi barchamizni quvontiradi. Chunki jadidlarimiz aytishganda, teatr bu ibratxona. Ko'rolmaydigan odam eshitadi, eshitolmaydigan odam ko'radi. 7 yoshdan 70 yoshgacha hammaga tushunarli bo'ladi. Shu jihatdan juda ham sevindik hammamiz. Asarni tomosha qilar ekanmiz, mutafakkir bobomizning ma'naviy va ma'rifiy qarashlari, yozib qoldirgan pandu nasihatlari bugungi zamonda ham qanchalar dolzarb va yuksak ahamiyatga ega ekanligini ko'rishimiz mumkin. Gavhar Mansurova, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. O'zbekiston Milliy tele radio kompaniyasi tizimida islohotlar aholi uchun yangi imkoniyat va qulayliklarni yaratmoqda. Xususan, radio sohasi aholini tez va haqqoniy ma'lumotlar bilan ta'minlashda o'ziga xos o'ringa ega bo'lib, ushbu tarmoqni rivojlantirish borasida ham salmoqli ishlar amalga oshirilyapti. Qoraqalpog'iston radio kanali dasturlarining 24 soat davomida efirga uzatilishi va radioning o'z to'lqiniga ega bo'lishi fikrimizni dalillaydi. Qoraqalpog'istondan muxbirimiz xabar beradi. Qoraqalpog'iston radio kanali 107.8 to'lqinida 24 soat davomida siz bilan birga. Salkam 100 yillik tarixga ega Qoraqalpog'iston radiosi 1932 yilda o'zining ilk eshittiruvlarini efirga berib boshlagan. Albatta, yillar mobaynida u Qoraqalpog'iston Respublikasi aholisiga zarur ma'lumotlar bilan ta'minlashda o'ziga xos o'ringa ega bo'lib keldi va bugun ham o'ziga xos auditoriyasiga ega. Lekin yillar mobaynida u o'zining to'lqiniga ega bo'lmagan edi va kun davomida boshqa kanallar orqali faqat ma'lum soatlarda efirga chiqish imkoniga ega bo'lib kelgan. O'zbekiston Milliy tele radio kompaniyasi hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi qo'llab-quvvatlashi bilan joriy yil 5-fevraldan Qoraqalpog'iston radiosi 24 soat efirga o'z eshitirishlarini berib boshladi va o'z to'lqiniga ega bo'ldi. Bu to'lqinga ega bo'lganimizda albatta prezidentimizning usul tarafiga qaratgan e'tibori, Milliy tele radio kompaniyasining usul qo'llab-quvvatlovi, tikkili Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining boshlanmasi bilan to'lqinni aloqa yerishdik. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining prezidiumining qarori bilan qarzi ajratilib, o'rinlarga, ya'ni Qo'ng'irot rayoni, Mo'ynoq rayoni, Taxtako'pir rayoni, Beruniy rayonlarına radio uzatqichlar o'rnatilib, bugungi kunda shu qamtib olu darajasi Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha to'lqinlarimizda bizlar efirga chiqib atiribmiz. Qoraqalpog'iston radiosi Qoraqalpoq xalqining boy madaniy merosini o'zida mujassam etgan arxiviga ega. So'nggi yillarda ularni raqamlashtirish, zamonaviy ko'rinishga olib kelishlari izchil davom ettirilib boshladi. Shu bois 24 soatlik efir uchun yangi eshittirishlar tayyorlanishi barobarida arxiv materiallaridan keng foydalanish ham yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan. Бүткіл Қарағалпақстан халқымыз үшін 5 февраль сәнесі үлкен тарихи жаңалық болды десек те болады. Себебі Қарағалпақстан радиосы 24 саат давамында өз толқынында өз эфир уақытына мәссар болды. Бұны әлбетте Қарағалпақстан халқы һәм сондай-ақ радио ықласпентлері, радио тыңлаушыларымыз жылы жүзілікпенен қабыл алды деген ойдамыз. Дәуір талабыға мос іштіршілерінің таярланышы, ахалы талап ба тәкліплерінің етіборге алынышы есі, оның мұхлислары сафыны янада кенге етіріш үшін қызмат қылады. Амина Құрбаниязова, Азамат Мырзабеков, Қарағалпақстан, Яшылар. Yoshlar ishlari agentligi Buxoro viloyati boshqarmasi faoliyati va yoshlar markazida tashkil etilgan to'garaklar, yoshlar media markazidagi ish jarayonlari qanday olib borilmoqda? Navbatdagi press-tur ayni masalaga bag'ishlandi. Unda 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar, 2024 yil uchun belgilab olingan ustuvor vazifalar to'g'risida ma'lumot berildi. Media markaz zamon talablariga to'la mos keladigan maskanda hozirda video montaj studiyasi, foto zonalar, ijtimoiy tarmoqlar uchun burchaklar, yoshlar bilan ochiq muloqotlar, seminar treninglar o'tkazish maydonchalari mavjud bo'lib, bir vaqtning o'zida 20 nafar yoshlarni turli xil yo'nalishlarda qamrab olish imkoniyatiga ega. Bu yerda 2023 yil davomida yoshlar bilan bog'liq 1500 dan ortiq yangiliklar tayyorlandi. Dastlab ishtirokchilar ushbu ishlarning samaradorligi xususida kerakli ma'lumotlarga ega bo'ldi. Men Buxoro davlat universiteti jurnalistika yo'nalishi talabasiman. Ayni damda yoshlar markazida tashkillashtirilgan media klub to'garagiga a'zo bo'ldim. O'ylaymanki, bu klubda o'tilayotgan amaliy mashqlar bizni nazariyadan olgan bilimlarimizni yanada mustahkamlaydi. Bugungi kunda yoshlar markazida 10 ta to'garak faoliyat olib borib, ularda bir kunda 350 nafardan ortiq yoshlar muntazam dars mashg'ulotlarida ishtirok etishadi. Xususan IT, inklyuziv ta'lim kasbiy mashg'ulotlar xonasi, shaxmat sport to'garagi, zamonaviy raqs to'garaklari, Zakovat intellektual o'yinlari xonasi, tikuvchilik hamda robototexnika to'garaklarida yigit-qizlarning qiziqishlari qo'llab-quvvatlanyapti.
Texnika texnologiyalar asrida yashayapmiz. Hayotimiz to'liq elektronlashib, zamon bilan hamnafas rivojlanmoqda. Gadjetlar hayotimizni to'liq qamrab oldi desak ham xato emas. To'g'risini aytish kerak, ijtimoiy tarmoqlar allaqachon asosiy ovunchog'imizga aylanib bo'ldi. Buning ortidan kun sayin kitobga bo'lgan qiziqish kamayib borayotgandek go'yo aslida kitob tuganmas boylik ekani to'g'risida juda ko'p gapirsak-da, uning inson hayotidagi o'rni qancha degan savol tug'ilishi tabiiy. Bolalar tarbiyasi va rivojlanishida kitobning ahamiyati qanday? Bu savollarga javob hozirgi lavhada. Kitoblar qadim zamonlardan boshlab inson hayotining ajralmas bir bo'lagi hisoblanib kelgan. Xalqimizda aqling bo'lsa tashlama deyilgan maqol ham kitobning ahamiyati qay darajada yuqori ekanligidan dalolat. Mutolaa bizni fikrlashga chorlaydi. Ba'zan orzularimiz ham biz o'qigan, xursand qilgan kitob bilan bog'liq bo'ladi. Shuningdek, mutolaa bizning dunyoqarashimizni boyitadi. Inson o'qish orqali yangi fikrlar va yorqin g'oyalar oladi. O'zi bilmagan holda ilhomlanib o'qishi, yangi va o'zgacha fikrlar yuzaga kelishiga turtki beradi. Psixologlar yoki olimlar kitobni insonga qanchalik rivojlanishida, miyasini rivojlanishida, ruhiyatini mustahkam bo'lishida katta o'rin tutishini ilmiy tadqiqotlar bilan ham isbot qilib berishdi. Hattoki xotira kuchi ham tasavvur bilan bog'liq ekanligi, masalan, insonning qanchalik xotirasi kuchli bo'lishi ham uni tasavvuri bilan bog'liq bo'lishi, miyani tasavvur qobiliyatini esa faqatgina kitob o'qish orqali rivojlantirish mumkinligini isbot qilib berishdi. Bugungi kun kitobxonlari qanday turdagi asarlar mutolaa qilishyapti? Kitob o'qishda nimalarga e'tibor qaratish kerak? Mutaxassislar bu borada qanday tavsiyalar berishadi? Ko'proq tavsiyalarga e'tibor qilishsin, taqrizlarni izlab topishsin. Har bitta avlodni o'zini qabul qiladigan formati bo'ladi. Ilgari bizga masalan og'zaki aytilgani yoki mana shu kitobni o'qinglar deyilgani yetarli bo'lgan bo'lsa, hozirgi avlodga tavsiyalar, shu video ko'rinishidagi tavsiyalar ko'proq kerak. Bugungi kitobxon ommasini oldida asl adabiyot bilan ommaviy adabiyot o'rtasidagi farqni ajratib olish, klassik asarlarni saralab o'qish degan bir murakkab masala turibdi. Birgalikda kitob o'qish ota-onalar va bolalarning o'zaro munosabatlarini yaxshilaydi. Inson o'z farzandini kitob mutolaasiga o'rgatar ekan, eng avvalo o'zi ham bu ishda o'rnak bo'lish kerak. Psixologlar birgalikda kitob o'qish jarayonida ota-onalar va bolalar o'rtasida o'ziga xos munosabat o'rnatiladi deb hisoblashadi. Bunday munosabat birgalikda televizor ko'rganda aslo paydo bo'lmasligi ta'kidlanmoqda. Har bir oilada biz mutolaa madaniyatini agar shakllantirsak, mana shu oilada tug'ilib o'sib kelayotgan bolada ham aynan kitobga bo'lgan qiziqish, umuman hayotga bo'lgan qiziqish va o'zidagi intellektual bir qobiliyati, o'zidagi bir imkoniyatlarini yanada biz namoyon qilishimiz mumkin. Biz o'zimiz o'rnak bo'lishimiz kerak. Ularga ham har xil turli xil kitoblarni sovg'a qilgan bo'lib olib kelib qo'ysam, meni kitob o'qishimga qarab albatta farzandimda ham kitobga bo'lgan qiziqish o'sadi. Kitob makon va zamon tanlamaydigan eng yaqin do'stdir. Aytadigan bo'lsa gap ko'p, vaqtimiz esa chegaralangan. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, kitob o'qish insonning har taraflama rivojlanishiga yordamlashadi. Firdavs Qahramonov, Asror Ibrohimov, Yoshlar. O'zbekiston Milliy matbuot markazida Adliya vazirligi tomonidan matbuot anjumani tashkil etildi. Unda notarial sohada amalga oshirilgan yangiliklar, notariatga oid qonunchilikka kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalar haqida ma'lumot berildi. 2023 yilda 5 799 mingdan ortiq notarial harakatlar amalga oshirildi. Bu ko'rsatkich 2022 yilga nisbatan 8% ko'p deganidir. Aholiga qulaylikni shakllantirish uchun raqamlashtirish siyosatining faol olib borilishi esa natijadorligini ko'rsata boshladi. Onlayn videokonferens aloqa orqali 8 turdagi notarial xizmatlar ko'rsatiladi. Natijada fuqarolarimiz dunyoning istalgan nuqtasidan turib, ko'chmas mulk vositasini tasarruf etish huquqi bilan ishonchnomani tasdiqlashlari, avtotransportni boshqarish uchun elektron ishonchnomani rasmiylashtirishlari, ijro xatlarini olishlari, oldi-sotdi shartnomalarini tuza olishlari mumkin. Joriy yildan avtomototransport vositalarini ham, demak, onlayn tartibda uydan o'tirgan holatda yoki turli boshqa davlatlarda bo'lgan holatda rasmiylashtirish imkoniyati yaratildi. Bu xalqimiz uchun juda ham qiziq bo'lishi bilan bir qatorda bevosita notarius tomonidan ham demak, ijobiy kutib olinadi. Deylik, shartli Amerikada bo'lib turgan O'zbekiston fuqaromiz mashinasini sotish uchun u ma'lum bir yo'l o'tib, o'sha tegishli konsullik muassasasi joylashgan hududda konsul orqali tasdiqlangan yoki bevosita notarius orqali tasdiqlatib, uni apostil yoki legalizatsiya tartibida tasdiqlangan shaklda ishonchnomalar yuborish orqali va u ishonchnoma yetib kelganidan keyin ham notarius uni bevosita olib
tekshirish imkoniyati har doim ham bo'lavermaydi. Chunki birgina o'sha yuqorida aytganimiz Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zining ham turli shtatlarida turlicha. Endilikda bu holat bartaraf etildi va bevosita notariusga ham juda ham qulay, fuqarolar uchun ham juda ham qulay. Hozirgi kunda sun'iy intellekt juda ham rivojlangan va istalgan insonning, hatto bir necha asr avval yashab o'tgan insonning suratini qo'yib turib, unga artikulyatsiya berish, mimika o'tkazish va xuddiki gapirayotgandek ko'rsatib qo'yish ham mumkin va buni onlayn boshqarish imkoniyati ham mavjud. Mana shu kabi texnologik chalg'itishlardan notariuslarimiz qay darajada himoyalangan? Notar harakat amalga oshayotgan vaqtimizda xuddi demak notariusga huzuriga borib, notarius bilan suhbat qanday bo'lsa, demak elektron tizimda notarius bilan o'sha onlayn video konferens aloqa orqali suhbatingiz ham xuddi o'sha notarius huzuriga borib, tirik jon sifatida gaplashgandagida bir xil turadi. Ya'ni o'sha notarius tegishli savollar beradi. Notarius muomala layoqati tekshiradi. Notarius o'sha fuqaro haqiqatdan sotish istagini, xohishini o'rganadi. Agar qaysidir jarayonda, qaysidir etapda, qadamda notariusda shubha bo'lsa, notarius harakatni rad qilish uchun asoslar bor. Raqamlashtirish orqali erishilgan natijalar statistik ma'lumotlarda aks eta boshladi. Notariuslarning o'zi elektron hamkorlik orqali tegishli idoralardan hujjatlarni qabul qilib oladi. Bu esa fuqarolarning hujjatlarni olib kelib topshirish bilan bog'liq holatlarini 86% qisqarishiga sabab bo'ldi. Azizaxon Ilyosxonova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar. Og'ir atletika bo'yicha Osiyo chempionati sportchilarimiz uchun muvaffaqiyatli yakunlandi. Toshkentning Humo xokkey klubi Qozog'iston ochiq chempionatida so'nggi o'yinini o'tkazdi. Dasturimizda sport xabarlari. Bir necha kun davomida poytaxtimiz mezbonlik qilgan og'ir atletika bo'yicha Osiyo chempionati o'z nihoyasiga yetdi. Bu galgi qit'a birinchiligida Osiyoning 34 mamlakatidan 250 nafarga yaqin eng kuchli sportchilar sovrinli o'rinlar uchun bahslarga kirishishdi. Quvonarlisi 109 kg vazn toifasida o'z omadini sinovdan o'tkazgan har ikki sportchimiz Ruslan Nuruddinov hamda Sharofiddin Amriddinov sovrindorlar qatoridan joy oldi. Ruslan dast ko'tarish bahsida 175 kg natija bilan kumush medal sohibiga aylangan bo'lsa, Sharofiddin 176 kg natijani o'ziga bo'ysindirib oltin medalni qo'lga kiritdi. Ikki kurash yakuniga ko'ra Ruslan Nuruddinov 382 kg natija qayd etib tengsiz bo'ldi. 381 kg toshni o'ziga bo'ysindirgan Sharofiddin esa ikkinchi pog'onadan joy oldi. Shu tariqa Ruslan Osiyo chempionatini 2 oltin va 1 kumush, Sharofiddin esa 1 oltin hamda 2 kumush medal bilan yakunladi. 109 kg'dan og'ir vazn toifasida o'z omadini sinovdan o'tkazgan yana bir o'zbekistonlik sportchi Rustam Jangabayev esa 192 kg natija bilan delegatsiyamiz hisobiga bronza medalini qo'shib qo'ydi. Shu kunlarda Qatar poytaxti Doha shahrida suv sporti turlari bo'yicha jahon chempionati o'tkazilmoqda. Ushbu mundialda O'zbekiston terma jamoasi vakili Igor Myalin 10 metr balandlikdan suvga sakrash musobaqasida final bosqichiga chiqib, Parij 2024 Olimpiya o'yinlarining yo'llanmasini ham qo'lga kiritdi. Bugun bo'lib o'tgan yarim final musobaqasida Igorning chiqishi 415.180 ball bilan baholandi va sportchimiz hal qiluvchi final bosqichiga chiqqan 12 nafar sportchi orasida 7-chi natijaga erishdi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, bu O'zbekiston delegatsiyasining Parij 2024 Olimpiadasi uchun navbatdagi 18-chi litsenziyasi hisoblanadi. Toshkentning Humo xokkey klubi har yili bemor bolalar uchun xayriya tadbirlarini o'tkazib keladi. Bu yil ham ushbu an'anaga sodiq qolgan holda Maktabgacha ta'lim agentligi hamkorligida yumshoq o'yinchoqlar yomg'iri tashkil etildi. Dastlab Qozog'iston ochiq chempionati doirasida Humo hamda Aktobe jamoalar o'rtasidagi so'nggi 5-chi uchrashuv bo'lib o'tdi. O'yinda mehmonlar 2-1 hisobida zafar quchdi. Mazkur uchrashuv yakuniga yetganidan so'ng muxlislar va jamoa yumshoq o'yinchoqlar bilan Mishkapat tadbirini uyushtirdi. Ushbu tadbirda muxlislar o'zlari bilan olib kelgan yumshoq o'yinchoqlarni muzga tashlashdi. Qayd etish kerak, o'yin xayriya shaklida o'tkazilgan bo'lib, undan tushgan barcha mablag'lar respublikamiz bo'ylab maktabgacha ta'lim tashkilotlarining kam ta'minlangan, imkoniyati cheklangan nogironligi bor tarbiyalanuvchilariga, shuningdek, og'ir tibbiy tashxisi bor bolajonlarni davolashga yo'naltiriladi. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi lavhamiz edi. Bizni kuzatishda davom eting. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Xayr.